Baba. Medoy piyalan rasmini chizaman. To'g'ri. Ha, bakalat rasmini chizaman. Bida. Men rasm chizishni yaxshi ko'raman. Maktabda ham rasm chizamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Bolajonlar, sizlar tishlarni yuvib turibsizlarmi? Rasa betlaringizni sovunlab yuvinglar. Issiqdan tushib qoldi koronavirusdan. Tez-tez qo'linglar. To'g'ri. Bolajonlar, sizlar ham besh olyapsizlarmi maktabdan? Bolajonlar, bosiga ham bo'lyapsizlarmi? Ha. Biz rasa maktabda rasa anaqa qilamiz, mashg'ulot qilamiz. To'g'ri. Rasmlar chizamiz. Ha. Ko'p-ko'p rasm chizamiz. Ha. Agar uyda zerikib ketgan bo'lsanglar, maska olib uyga chiqinglar. Tashqariga chiqinglar. Halinchalilarga chiqinglar. Bo'lsa, ha, bo'lsa. Ham issiqda marojna yeyinglar.
sutligini olib yeylar. Marojnaning sutligi rasa quvvat bo'ladi. Bananam yeb turinglar. Bananam quvvat. Qoningizni ko'paytiradi. Agar bolajonlar juda zeriksalar, bizning kanalimizni ko'ringlar. Bizning kanalimiz zo'r. To'g'ri. Ham zerikmaysizlar. Dadilar telefoni bo'lsa, olib ko'rib turinglar. Nigina, bolajonlar zerikpagandi rasmimizni tez-tez chizaylik, to'g'rimi? To'g'ri. Sizlarga hozir podarka qilyapmiz rasmimizni, to'g'rimi? To'g'ri. Bizi podarkamiz sizlarga rasm chizish. Ha. Ko'rginglar kesib, ko'p-ko'p-ko'p turinglar. Bizning kanalimiz ko'p-ko'p-ko'pgina chiqarganmiz. Hay, bolajonlar, bizning kanalimizni tik-tik izib turinglar. Bo'ptimi? Hozir endi men ham bo'laman. Men bilan bitta sinfda o'qiydi. Mana bolajonlar, bizning rasmimiz qanday chiqqani. Mana podarkamiz. Rasm chiroyli sizlarga. Tugmachani bosib qo'yinglar. Like'ni ko'p ko'ringlar, bizning like'imiz. Bizning like'imiz zo'r.